Ey inson, bilib qo'ying, o'lim aytib kelmagan, dunyo yaralibdiki hali hech kimni tuproq qaytib bermagan. Borada qadriga yeting, har daqiqa har joyda, o'lgandan so'ng ming kelib keting, biling bari befoyda. Tirik payti yo'qlab boring, boring qaraydi yo'lga, afsus bir bor yo'qlamay boramiz ketganda go'rga. Tirik payti kimsan demay beramiz shunchalar ozor, o'lgandan so'ng dod solib boramiz yetguncha mozor. Odamlar ko'rsin, bilsin deya bir kunda mehribon bo'larkan inson, borida burda non bermayin, endi na kerak har hafta qilingan ehson. Ne bo'lsa borida bering, axir g'animat-ku har onimiz, hali yosh bu ko'p yashaydi deb o'ylamang, hozir uzilishi mumkin jonimiz. Ey inson, bilib qo'ying, o'lim aytib kelmagan, dunyo yaralibdiki hali hech kimni tuproq qaytib bermagan.